Xalqim, sizlarga zo'r joy chiqarib beracakman. Kelgusi дом da, liftli дом da, gazi bor, котёл qo'ymoqqa ruxsati bor, тёплый пол bo'lgan. Yana 8 этаж da ustingizda o'g'ir bo'lmaydi. Bu yerni xohlagan summangiz bilan chiqarib beraman. 20 millionmi, 10 millionmi, faqat подписка bo'lsangiz bo'ldi. 30, 40, 50 million so'm farqi yo'q. Joyni bir ko'ringlar. Подписка bosib qo'yinglar kanalimga. Yana berimiz kattagina. Berimiz tualeti. Berimiz санузел. Qaranglar, berimiz кухня miz. Gazi bor, тёплый пол bo'lgan. Котёл qo'ymoqqa joyi bor. Ruxsat ham bor. Bu yerni o'zi kattagina ko'rib turibsizlar. Bu yoqqa kirasizlar. Bu yerda yana bir xonasi bor. Xohlasangiz ham bundan chiqasizlar. Yo'q, men bu yerni ovqat pishirib aytaman deb o'tiraman desangizlar, bu yerdan eshik qo'yib turib, mehmonlar bundan kirib chiqaveradi. Bu yerimiz terrasamiz. Yana. Ketam. Zo'r joy. Faqat подписка bosasiz, like bosib, kommentariy fikrlaringizni qoldirasizlar. Necha so'm bilan chiqarib bering shu joyni? Xohlagan summangiz bilan chiqarib beraman. Bu yerni dalam desak ham bo'ladi. Bu yerimiz kattagina. Shuning gaplar. Shamol kelib turadi. Gazlari bor. Bu yerlarimiz kafel bo'lgan, tayyorgina joy. Shuning uchun shuning gaplar. Asa подписка bo'lsa yoddan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, topganlaringiz hamisha yaxshi kunlarga buyursin.